Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bizni qadrdon yaqinlarimiz, bemorlarimiz, bizni kanalimizni kuzatishda davom eting, obuna bo'ling, yangi videolarimiz kelib turish uchun qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Bugungi videomizda esa biz ikkita kompyuter tomografiyasi farqini ko'rsatamiz. Bular esa MRT tomografiyasi xulosasi hamda MCKT tomografiyasi xulosasini farqlarini sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Demak do'stlar, birinchi o'rinda biz disk uchurasi haqida, ya'ni har doimgidek ma'lumot olishimiz mumkin bo'ladi. Keyin esa biz tomografiyalarga o'tamiz. Aslida disk uchurasi umurtqa pog'onamizda suyaklar hamda disklar mavjud. Ana shu disklarimiz amortizator vazifasini bajaradi. Demak, siz masalan kamazga, 10 tonnalik kamazga 15 tonna yük yükleydigen bo'lsangiz, amortizatorlari aytilgan vaqtdan berilgan sanadan tezroq charchaydi. Xuddi shunga o'xshab, ortiqcha vaznimiz bo'ladigan bo'lsa yoki og'ir yukni ko'targan paytimizda umurtqamizga keragidan ortiq yuklama tushib, amortizatorlarimiz charchashi natijasida disk nervga qarab oqib chiqadi. Ana shu paytda nervni siqib qo'yib, disk uchurasi yuzaga keladi. Juda ko'p insonlar bizga yo'q, menda grija emas, nervni siqilishi deyishadi. Vrachlar shunaqa tushuntirishgan bo'ladi. Albatta, nervni siqilishi bu faqat disk uchurasi bilan bog'liq bo'ladi ko'p holatlarda. Endi ana shunday amortizatorlarimiz charchab, disk uchurasi oqib chiqqanidan so'ng albatta biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda borib MRT yoki MCKT tomografiyasini amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Va biz o'zimizga yaqin joyda shu tomografiyani amalga oshirish uchun tashrif buyuramiz. Sizga yaqin joyda MRT tomografiyasi mavjudmi yoki MCKT tomografiyasi mavjudmi? Buni siz albatta farqiga bormaysiz. Va borib siz ana shu inson yotganidan so'ng o'z ichiga olib kirib ketib kompyuter ana shu yerda bir necha daqiqada tomografiya qilib olib chiqib kelganini siz kompyuter tomografiyasi deysiz, xolos. Lekin bu yerda MRT yoki MCKTligini siz bilmaysiz. Ayniqsa og'riq davrida. Demak, aytib o'tishimiz kerakki, ikki xil tomografiya usullari mavjud. O'sha ko'p hozirning o'zida ta'kidlab o'tdim. Bularning bittasi albatta MRT tomografiyasi bo'lsa, ikkinchisi MCKT tomografiyasi. Ko'rinishidan ham bilinib turadi, MCKT tomografiyasida disk uchurasi biroz chaplashib ketgan, chalkashib ketgan, ko'rish qiyin bo'ladi va katta-katta holatda tushiriladi, juda noqulay ko'rishga. Keyingisi esa MRT tomografiyasi xulosalari. Bu xulosalarimiz esa mayda-mayda, lekin juda ham aniq ko'rsatilgan bo'ladi. Endi birinchi bo'lib MCKTdan boshlamoqchiman, chunki MCKT tomografiyasi biz uchun kerak bo'lmagan, imkon qadar siz tomografiya qilmasligingiz kerak bo'lgan kompyuter tomografiya usuli. MCKT tomografiyasi asosan umurtqa pog'onasida osteoporoz, umurtqa pog'onasi suyaklarida osteoporoz yuzaga kelib, qandaydir holatlarda umurtqa pog'onasi suyaklarining yemirilishi va buni natijasida uni zichligi pasayib osteoporoz holatiga kelishi, ya'ni o'sha umurtqa pog'onasi zichligi pasayganidan so'ng uni sinishi, dars ketishi, yiqilib tushgan paytingizda agar siz shu darslarni bilmoqchi bo'lsangiz, albatta rentgen emas, undan chuqurroq tomografiya xohlasangiz, siz MCKTga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. MCKT asosan mana ko'rib turishingiz mumkin, bu suyaklarni ko'rsatadi. Katta-katta oq suyaklarni ko'rsatadi. Disklar aniq emas, nerv kanallari aniq emas. Va bu yerda hozir bizni bugungi mana shu bemorimizni tomografiyasida albatta disk uchurralari hamma MCKT tomografiyasida ham ko'rsatiladi, lekin bu yerda 4 mm ga 6 mm tomografiya javoblari chiqqan. Biz tajribamiz davomida kuzatishimiz bo'yicha yaqinda bo'lgan holat MCKT tomografiyasini bizga olib kelishdi. Og'riq bo'layotgan bir davrda, lekin og'riq kuchli emas, sust og'riq. Bemalol yashasa bo'ladi, hayot kechirsa bo'ladi, faqat og'riq bor. Ana shu vaziyatda do'stlar, MCKT tomografiyasi natijalari 2 ta 8 mm lik disk uchurasini beryapti.
ikkita esa 3 mm'li disk cho'rasi, ya'ni protruziyani beryapti. Biz ko'rdik, bo'lishi mumkin emasligi haqida ularga aytib, yana boshqatdan MRT tomografiyasiga jo'natdik. Va ular tashrif buyurishi bo'yicha ko'rsak, mana bunda MRT tomografiya xulosasini ko'radigan bo'lsak, 2 dona 2 mm'li disk cho'rrasi mavjud. Bu ham protruziya, disk cho'rrasining bolasi, protruziya bu. 3 yoshgacha bo'lgan chaqaloq desak ham bo'ladi. Bola bo'lib 4 yoshdan ulg'ayib ketadigan bo'lsa 5, 6, 7, 8, 10, 12. Bu bola bo'ladi, bu grija bo'ladi. Lekin 3 mm'gacha bo'lgani bu albatta go'dak bo'ladi, chaqaloq bu disk cho'rrasining boshlanishi. Ana shunday boshlanishi yuzaga kelgan ekan ikkita pog'onada. Endi ular bizga noto'g'ri aytishgan yoki noto'g'ri muolaja qilib qo'yishimiz uchun albatta yoki chuqurroq qarab yuborishimiz uchun sabab bo'luvchi MCKT tomografiyasini olib kelishgan. Agar biz 8 mm'ga muolaja qilib, agar ularni qiynab qo'yadigan bo'lsak, har xil yoki boshqa mutaxassislarga borishsa 8 mm'ga qarab kuchliroq dorikorlar bilan muolaja qilinsa, ularda vaziyat uncha jiddiy emas, lekin boshqa organlarni kuchli dorikorlardan zararlantirib qo'yishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun mana shu tomografiyalarni farqiga borib olishimiz kerak. Aytmoqchi bo'lganimiz, albatta MCKT tomografiyasi bo'lsa, sizda bunga imkon qadar necha millimetr disk cho'rasi chiqarilgan bo'lsa, bunga ishonmagan holatda MRT tomografiyasini ham o'tkazing. Demak, MCKTda to'g'ri disk cho'rasi ko'rsatilgan. Lekin buni yomonlash niyatimiz yo'q. Chunki investorlarimiz buni ham juda ko'p klinikalarda O'zbekistonga olib kirishgan. Juda ko'p mutaxassislar bu tomografiyaga tushirishni tavsiya qilishadi. Ular albatta travmatologlar. Demak, siz albatta mana shu tomografiyani o'tkazganingizdan so'ng o'zingizni suyagingiz haqida ma'lumotlar bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi biz kutgan albatta bizni sohaga oid MRT tomografiyasini ko'rsatmoqchiman. Hozir agar sizga mana bu o'sha protokolni ko'rsatadigan bo'lsam, demak, buni buklab qayrib olishimga to'g'ri keladi, chunki albatta bu qaysidir bemorimizniki birinchidan, ikkinchidan qaysidir klinikada qilgan bo'lsa, u reklama bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun albatta buni berkitib ko'rsatganim ma'qul. Albatta bu yerda ham o'sha ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Disk cho'rrasi 3,5 yoki 3 mm'ni tashkil qilyapti. Juda kichik holatlarda disk cho'rrasi 3,5-3 mm'ni tashkil qilmoqda. Demak, bu mana shunday protruziyami, disk cho'rrasimi buni albatta to'g'ri ko'rsatadi va har xil tarafdan olib ko'rsatishlarini ham to'g'ri ko'rsatadi. Bir necha tarafdan umurtqa pog'onamizni va disklarimizni ko'rinishiga yordam beradi. Do'stlar, shuning uchun MRT tomografiyasi xulosasi bizga kerak bo'ladi. Bunda suyaklardan ko'ra ko'proq o'sha umurtqa pog'onasi nerv kanallari hamda umurtqa pog'onasidagi disklarga ko'proq e'tibor berilgan bo'ladi. Biz esa o'sha disklarni qancha miqdorda oldinga oqib chiqqani, u oqib osilib qolmagani yoki osilib qolganini bemalol kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bizni sohamizga, ya'ni disk cho'rasi bor insonlarga tegishli bo'lgani, demak, bilib oldingiz, bu MCKT emas, MRT tomografiyasi hisoblanadi. Bundan keyin sizni tomografiyaga buyuradigan bo'lsa, birinchi borib so'raydigan ishingiz sizda MRT yoki MCKT tomografiyasi. Agar sizga MRT tomografiyasi deyilsa, demak, u yerda bemalol tomografiya qildirishingiz mumkin bo'ladi. Mana bugun ikki xil tomografiya haqida ma'lumot oldingiz albatta. Hamda do'stlar, bizning yaqinlarimiz protruziya hamda grijani nimaligini yana bir bor eslab oldik. Demak, nimadir savollaringiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi va biz sizga har doimgidek pastda nomer qoldiramiz. Manzillarimizni beramiz. Albatta tashrif buyurib, navbatga yozilib, muolajalar olishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan disk cho'rasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov oxirgi daqiqalar ichida bo'ldik. Bilganlarimizni siz bilan ulashdik.
Keyingi videolarda esa sizni yozib kommentariyalaringiz bo'yicha yana yangi videolarni tayyorlashga harakat qilamiz. Biz ijod qilishimiz uchun albatta mavzular kerak bo'ladi. Shuning uchun kommentariyalarni hisobga olamiz. Ko'p holatlarda kommentariyalarga savollarga javob kelmaydi degan gaplar ham bo'ladi. Kommentariyani inobatga olamiz, lekin ko'p holatlarda vaqtimiz bo'lmaydi bemorlarimiz ko'pligi sababli. Buni yuzimizdan xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. Keyingi videolarda albatta ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'ling, salomat bo'ling va o'zingizni eng asosiysi professionallar qo'liga topshiring. Mana shu klinikada nasib bo'lsa ko'rishguncha xayr.